Qarang, воздушный savdo bo'lyapti-da. Polni boshqa turdan обзор ni oladi. Xo'p, mashina 2019 Gentra, mexanika, metan qo'yilgan, kapoti bilan orqa крыло si краска si bor. Qolgan joyi родной, ko'rdim. 81 million naqd pulga baraka berdi, to'g'rimi menga? 81 million naqd pulga. O'zi tushishni xohlamadingiz. Shu paytgacha video olib turuvdi savdo bo'lguncha. Savdo bo'lgandan keyin qo'yma deyapsiz. Значит, sizdan qarz ko'p. Boyagi bola aytdiki, sotganimni ko'rsa uyga pulga borishadi deb. Hazil, hazil do'stim, Shahboz. Hazillashib savdo qilaman. Otingiz ham boshqacha qilayotgan. Shahboz ko'pki. Nima ko'p, Shahboz ko'p. Bari bemaza. Og'aynim bemazaroq Shahboz. Aldaydi-da. Aldaysan, Sardor deydi. Xo'p, обзор ni aytaman, akalar. 2019 Gentra, kapoti, orqa крыло si краска si bor, 81 millionga olindi. Yurgan пробег i 100 qancha edi, Shahboz? 139. 139 ming yurgan. Kim olsa 82 million so'm. Ko'rsin mashinani. Baraka aka. Qayerdasiz, aka? Sirdaryo. Olib tur, Sirdaryo, Gulistondan. Qachon keldingiz o'zi? Ertalab keldingizmi? Kechga yaqin ishingiz bitdi. Qarang aka, 81 millionga oldim. 82 millionga sizga o'tdi. Bilgan bo'lsangiz, men sizdan hozir 1 million so'm ishladim. O'sha pulga siz rozimisiz? Rozisiz, aka. Shahbozjon do'stim, qarang, 1 million so'm sizdan ishladim mashinangizda. 81 olib, mana Jizzaxlik aka 82 ga berdim. Sirdaryolik aka. Siz shundan rozimisiz, Shahboz? Rozi bo'lsangiz, bular chiqib ketish kerak, hozir gen qilib berib yuboring. Bo'ladi, notarius ochiq. Endi bular qolmasin, uzoqdan kelganda. Nima? Onlayn qilib beraveradi. Bo'ladi. Bitta telefon qiling, 1 minut chiqding. Hozir imkon darajasida chiqarib olishga harakat qilamiz. Eng